Assalomu alaykum hammaga azizlar. Bugungi videomizda Urganch shahrimizda Emine dükkanına yaqin yerda hurmatli vatandaşlar, yine bir yerda Emine dükkan bo'ladi. Yangizlar Emine dükkanının yanında yangi domda 4 qavatli binamızda 4-qavatında 94 kvadrat metrli xonadonimizni e'tiboringizga havola qilib o'tamiz azizlar. Yo'la yaqin, bog'cha maktabdan muammosi yo'q. Hamma o'ng'ayli. Gaz va suvlar ham buyib, ajoyib bir mesoplajniyada ko'na domning narxida azizlar toza domni e'tiboringizga havola qilib o'tamiz. 4-qavatda joylashgan. Bu yerda gullardan gelish bo'ladi azizlar. Bu yerga kelsangizlar Gulnes taraf, yani Rayhon bazar tarafiga kelsangizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Ajoyib bir mestada shuning yangi domdan arzon narxda kvartira e'tiboringizga havola qilib o'tamiz. Faqatgina narx bilan sotiladi, hurmatli vatandoshlar. Kreditga to'g'ri kelmaydi. Qani ketganda birgalikda sizlar bilan xonadonimizni ko'rib danishib o'tsak. Hurmatli vatandoshlar, 4-qavatga yetib keldik. Yangi domda 94 kvadrat metr bo'lgan 3 xona kvartirani e'tiboringizga havola qilib o'tamiz. Zamir eshiklar qo'yilgan. Bismillah deb giramiz. Yana kirgandan beri keng koridor joyi, hurmatli vatandoshlar. Avoydan chiqqan chap tarafimizda bedening rakonalar qo'yilgan, qo'li o'tmakka kafelar qilingan ajoyib xonadon. Hazlar 3 xonadan iborat bo'ladi. Chap tarafimizda beda oshxonasi bo'ladi. To'g'rida kattalar uchun spalni, bu yerda farzandlar uchun spalni qilganlar. Kerak bo'lsa buni hazlar zal qilib bersangiz bo'ladi. Bu kattalarga tushgan ekan. Bedan bir katta xonasi bor. Keyin bu yerda hojatxona, yuvinish xonasi alohida joylashgan. O'ng tarafimizdan bosh beramiz, hurmatli vatandoshlar. Yani birini zal qilib qo'ydilar. Uchuv hazlar 360 uzinasi 560 kattalikda bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Avoydan chiqqan ko'rib turgansizlar, ajoyib qilib taxlab qo'ydilar. Patologlar chetlar gipsa kardon, hazlar o'rtalarni tejov bo'lgan, hurmatli vatandoshlar. Kengina zal hazlar oyoqda laminat pol. Xonadonimizda qoladigan vaji konditsioner qoladi. Kuxnyada yo'l, gaz plita, vichka, uголовка qoladi. Bo'lgan qon hamma vaji hazlar getadon. Bu yerda hojatxonasining kafeldan chiqqan odam bo'li kafel. Bu yerda unitazlari keng tushgan ekan, yuvinish xonasi ham kengina, vannasi bu yerda kafel qilingan, oyoqlar ham, divorlar ham, bu yerda aristolar, yani suv filtrlari, hurmatli vatandoshlar. Kirmashin toshchalashi bor ekan. Ishlari korishning alyumin ramazon, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda oshxonasining yine ovqatlanish sharoitlarini qilganlar. Bu uголовка qoladi, kuxnya, gaz plita, vichkasi. Bu yerda nasten duh kontenli kotellar, Airfield firmaniki, hurmatli vatandoshlar. Joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Konvejlari polni getadon. Hazda chiroyli xonadon. Bu tarafda yana kattalar uchun spalni, hazda birimiz 3-560 tushgan, avoydan chiqqan, aynalar, plastik ramlarlar, registrlari bor. Bizda bu yerda hamma yetadi. Hech narsa qolmaydi ekan. Ishlari ham deb ishlagan. Bu tarafda bizlar 4,5-560lik xonasi bo'ladi. Birini spalni qilib qo'ydilar. Xolos, birini zal qilsangiz ham bo'ladi bizda. Hali spalni qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Konditsioner qoladi. Aynalari plastik ramlarlar, registrlari bor. Dokumentdan muammosi yo'q. Faqatgina narx bilan sotiladi. Hurmatli vatandoshlar, xonadonimiz ikkilamchi kreditga umuman to'g'ri kelmaydi. Kelasizlar, ko'rasizlar, ustida savdosini qilib olasizlar. Narxga to'xtalib o'tsak, narxi 560 million so'm. Oriental Emine dükkan bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Yangi domda 4 qavatli binoni 4-qavatindayizlar. Narxini e'tibor qiling azizlar. Ko'na domlar narxida toza dom 94 kvadrat metrlik kvartirani e'tiboringizga havola qilib o'tyapmiz. Kimda kim qiziqadigan bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosib ko'rishingizdan chiqmasin, hurmatli vatandoshlar. Hammaga sog'lik, omonlik tilamiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha haydab qolamiz.